Assalomu alaykum, qadrli Sabah Mebel kanali obunachilari. Va navbatdagi ortopedik matrasli high-tech ishlarimiz tayyor bo'ldi. O'z egalariga yetkazishga tayyor, xudo xohlasa. Mana bosh tomonlarini mягкий qilib ishlab qo'yganmiz mana. Полный моющий material mana kombinatsiya qilib ishlaganmiz. Ozgina farqi bor. Men telefonda chiqmashi mumkin, lekin o'ziga yarashgan ranglari, matraslari ham yaxshisidan, xudo xohlasa, sifati zo'r. Taglarida ham sandalari bor, mana taglari ham polniy laminat. Ko'tarib bemalol foydalanib, 3 ta sandiqchasi bor tagida, 3 ta polkasi. Razmerlari 90 ga 2.15 joyga tushadi bemalol. Mana oralari ochilib qolmaydi. E'tibor bersanglar, mana juplangan holati mana. Ko'pchilik aytadi, masalan, yakkalik divan olsam orasi ochilib qoladi degan obunachilarimizga mana bemalol juplashadi. И полный полукромка. Eng asosiy ishlaydigan joylari mana bosh oyoq tomon, bachoklari полный mana apparat. Buni narxiga keladigan bo'lsak, donasi 1,5 million so'mdan shu matrasi bilan jufti 3 million so'm bo'ladi. Andijon shahariga, o'zimizga yaqin joylarga dastavkalarimiz shu narxning ichida. Bu Qashqadaryoga ketyapti. Dastavkalar o'zidan akamizni qimmat ekan, masalan, Andijonda ekan, olib kelish qiyin bo'ladi degan gap so'z bo'lishi mumkin emas, xudo xohlasa. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz kelishilgan holda. Akamizga shu молочный ranglari yoqdi. Shundan tayyorlab berdik. Siz aytgan ranglarni tayyorlab beraveramiz, xudo xohlasa. Telefon nomerlari qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.